o'tgan safarga qalamiz buzilgan buzilganiga men aybdor emasman tushundingmi hammasiga sen aybdorsan seni deb qalamiz raso bo'ldi hamma tso'larni sen o'ylab topganding anavi bombalarni ham sen qo'yganding o'shalar portlatib tashladi qalamizni sendan tuzukroq g'oya chiqmagandan keyin men aytamanda menda bor edi zo'r g'oyalar hammasiga sen aybdorsan nega qilmading bo'lmasam o'sha zo'r g'oyalaringni shunchaki bilmadim meniki baribir zo'rroq chiqardi senga bekor ishonibman lavani ham sen o'ylab topganing bombalarni ham sen o'ylab topding ikkalasini deb deyarli mag'lubiyatga uchradik. bittasida mag'lubiyatga ham uchradik hammasiga sen aybdorsan Ay ku o'zing qur endi nekn menin gapimga kirasan kerak edi salom do'stlar xullas bu qushloq bilan men boyandan beri bahslashyapman kim o'tgan videoni ko'rgan bo'lsa biladi biz o'tgan safar qanaqadir raiderchalarga yutqazib qo'ydik mana shu qishloqida deb kel qishloqi bo'lmasa, bu muammomizni mua hal qilishni işte yagona yo'li bor biz qal'alar jangini uyushtiramiz kimni qal'asi zo'roq chiqsa o'shaniki zo'r tushundingmi nexi ikki baribir legenda yana men ham legenda nima bo'ldi hozir bolalar sizlarga o'zbekistondagi birinchi o'zbekcha serverni tanishtirmoqchiman serverda 4 ta asosiy rejim mavjud anarxiya Survival, box PvP va bed bars anarxiyada pul topib rivojlanishingiz va katta dunyoda jang olib borib rejim quroli bo'lishingiz mumkin urvoybl esa aksincha bu yerda do'stlaringiz bilan vaqt o'tkazishingiz va o'z idiangizni kashf qiling boks esa rivojlanish va ko'pchilik orasida ekstremal jangdir eeea hamma yaxshi ko'radigan o'sha min'yiire va bularning hammasi mistet serverda mavjud server ipsi video ostida kiring va vaqtingizni cho'' o'tkazing oho bu yerda biha tekis xuddi seni boshingga o'xshaydi tentakmisan boshim bundan tekisroq qishloqqi qo'shiqchi bo'lsa bo'lardi zo'r qo'shiq aytib qo'yadida siz nima deb o'ylaysiz izohlarni yozib qoldiring men esa qal'ani qurilishini boshladim bizni qal'amiz temirdan bo'ladi biz aynan mana shu qal'ani himoyalashimizga to'g'ri keladi xo'sh qal'ani yozamiz temir bloklardan qilamiz qalamizni v tayyor bunga yana ozgina sal chiroylilik go'zallik qo'shishimiz kerak axir shunday ра qoldirmaymizku to'rtburchak temirni himoyalashg'alatiroq shuning uchun buni sal qalaga o'xshatish uchun qala bedaklaridan qo'shamiz temir bloklar degandek har xil har bitta qalada mana shunday bloklar bo'lishi shart bu hayot qonuni agar shular bo'lmasa u qala emas oddiy uy bo'lib qoladi to'g'rimi bularni orasiga esa chiroylilik uchun mana shunday pbqo'yib chiqamiz e qanaqa pol yarimtalik bloklardan doim o'zbekcha gapirishga harakat qilaman baribir ruscha ketib qoladida qotib qoldi Minecraft. ha mayli tepasi oynadan bo'ladi ichi bebalor ko'rinib turishi uchun ichiga esa biz sadiq qo'yamiz Sadiqda esa qishloqining sog'asi bo'ladi umid qilamanki bu qalamizni o'rtasi bor taxina xo'sh mana shu yer menimcha o'rtasi bu yerga sadiqni qo'yamiz Sadiq o'rtada turibdi o'rtada turishi juda ham yo'qsa yo'qsaxuu ko'rinadi xo'sh qishloqiga qanday sovg'a qo'ysak ekan nima bor masalan bu emas xo'sh mana buni ismi nima balo еи из кирпича o'zi ham rusulni qotirib qo'yamanda bu qishloq uchun eng zo'r sovg'a bo'ladi deb o'ylayman faqat uni nomini sal o'zgartirish kerak bunaqa uzun dom menimcha juda ham xunuk xo'sh nomini deb qo'yishimiz mumkin masalan uh, qanday deb yana uddovchalar qo'yib tashlaymiz qishloqqa baribir ola olmasa kerak shuning uchun qanday olsa juda ham g'alati bo'ladi shuning uchun qanday bo'ladi axir bizni qalamizga kirishning iloji bo'lmaydi yoki o'zimiz yordam berib yuoramiz qishloqga kirish uchun baribir mana shu sovg'ani olishni xohlardim bu yerga esa har xil bezaklardan qo'yish kerak mana shunday o'tlardan qo'yib tashlasa sal yashillik yashillik doim yordam beradi juda chiroyli bo'ladi har bitta burchagiga faqat biz shoshilishimiz kerak vaqtimiz ham chegaralangan mana Ta, bu tarafda esa qishloqqa kirish uchun eshik bo'ladi tayyor taxtali eshik ham bo'laveradi atrofiga juda ham qiya tuzoqlardan qo'yib tashlaymiz biz birinchi qavatimizni suv bilan o'raymiz suv suv qanday qishloqga xalaqit berishi mumkin deb so'rashingiz mumkin hozir men buni hammasini sizlarga ko'rsatib beraman faqat bir qavat emas yana 3-4 qavat qilishimiz kerak menimcha allaqachon kimdirlar tushunib bo'ldi biz nima suvni tagida divanga nima bor bu yerda xerobrin bor shekilli ha mayli xo'sh menimcha prolar allaqachon tushunib bo'ldi bizni qal'amizni aynan nima himoya qilishini birinchi qavatda bu albatta mana shu kichkinagina baliqchalar menga ishora bering. bu baliqlar juda ham juda ham qattiq chaqishadi agar bular yana ko'p bo'lsa u umuman oldilaridan o'tishni iloji bo'lmaydi shekilli faqat bu baliqlardan iloji boricha ko'proq qilishga harakat qilish kerak hozir biz o'tib ko'ramiz o'zimizning qala nega bular chaqmayapti ha rejim do'stlikda bo'lsa kerak xo'sh ikkinchi duble yana o'tib ko'ramiz Ya, bu yerda hamma baliqlar qochib ketibdi xullas bularni oldan kelsak mana hozirgidek juda ham qattiq chaqishadi faqat bularni ozroq ko'proq qilishimiz kerak shekilli hozir hammasi burchaklarga qochib ketdi yanada ko'proq qilamiz har bitta blokka bittadan baliq to'g'rishga to'g'ri kelishi kerak shunda ular bir birini itarib o'ta olmaydi. bu baliqlarda qishloqqa qanday cho'milishini juda ham ko'rgim kelyapti Ey, mana bu yerga blok qo'yolmayapman sal qochib tura turolmaysizlarmi men bu yerga blok o'ldirib qo'yili o'zinglar majbur qilyapsizlar qochinglar bu yerdan bu yerda qanday yopay men bunday qilsamchi xo'sh sizlar sen ham ozgina qochib turdi men mana shu blokni qo'yib olay yana raso qilyapman qochib turinglar ha mayli worday ishlatishga to'g'ri keladi shekilli yozamiz qani qayer qanday yozilardi tuproq graz adashmasam yo'q bu faqat o'tni usti edi menga blok kerak-ku. blokni tanlaymiz qani tanladik va u uddaladik xullas bu tuzoqqa teginish juda ham xavfli ekan umid ki bu baliqchalarni boshqa ko'paytirish shart emas mayli yana ozgina qo'shib chiqamiz yana ozginacha va bu baliqchalar menimcha bemalol qishloqni to'xtatishga yetadi xo'sh keyingi himoyamiz qanday bo'ladi keyingi himoyamiz qishloqqa shunchaki bu baliqlarni ustidan sakrab o'tmasligi uchun uni sekinlashtirishga harakat qilamiz shuning uchun bu yerga ruh qubidan qo'yamiz qayerda qoldi u yaramas va yo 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 to'xtat hoziroq orqaga qaytar hoziroq hoziroq hozir yo'q baliqchalari shuncha ko'paytirgani yana boshqatdan qilishga to'g'ri keladi ming afsus komandani xato terib yubordim mayli baliqchilarni ko'paytirish ikki yana bundan ham ok ko'proq qilamiz bu safar bir joyga qilamiz hammasi o'z joy topi oladi mana va ba, yana baliqlar baliqlar iltimos bu safar o'lib ketmanglar o'zimni xatoyim bilan bo'ldkuy mayli endi bo'lsa biz xohlagan narsani qilamiz umid ki bu safar to'g'ri qilamiz ha bu yerga set deb yoz vals yozish kerak edi bo'ldi har ehtimolga qarshi buni ham 2-3 uch qavatdan qilish kerak yoki ikki qavatdanmi menimcha 2 qavatimiz bemalol yetib qolsa kerak endi qishloqqa bunday keladi shunday sakramoqchi bo'lganda yopishib qoladi va sakra olmaydi. kim bilmasa bu blok bulu... o'yinchilarni sekinlashtiradi shuning uchun bu yerda sakrab bo'lmaydi keyingi qavatimiz esa to'rtdan bo'ladi to'rt ham o'yinchini sekinlatish uchun sekinlatish niga kerak deysizmi hali keyingi qavatlarni qurganimizda hammasini bilib olasiz taxminan mana shuncha balalikda qilsak yetib qolsa kerak yoki ko'pmikan ha mayli hozir tekshirib ko'ramiz va negadir qalamimizni buqib qo'yganday bo'lyapti hech narsa ko'rinmayapti bu yaramasi dasta da menimcha ozgina pasaytirishimizga to'g'ri keladi taxminan 3 blok qilsak yetadi va vals qilamiz 0. tayyor menimcha 3 qavat ham bemalol yetadi qalamiz ham chiroyliroq ko'rinyapti go'zallik ham muhim narsa hozir men bir narsa qilib ko'rmoqchiman lekin bu ishlaydimi yo'qmi bilmayman o'zim o'ylab topdim hali ishlashi aniq emasku lekin hozir tekshirib qo'yamiz ko'ramiz buni ichiga bomba qo'yamiz bu yerga esa ozgina suv quyamiz ustiga pol blok suv yo'q bo'lmadi faqat pol blokni qo'yganimizga bu yerga esa tugmani qo'ysak eh o'xshamadi shekilli nima qilsak o'xshashi mumkin hozir tushunib olasizlar men nima qilmoqchiligimni agar o'xshasa va o'xshadi do'stlar o'xshashini kutmagandim men Minecraftda mini yasadim buni butunlay o'zim yasadim men juda ham xursand bo'lib ketyapman Minecraftda o'zi hechimda ko'rmasdan mana shunday tuzoq yasadim qanday zo'r menimcha bu tuzoqni patentlab olishim kerak boshqa birovlar ishlatib qo'ymasligi uchun lekin boshqa birovlar ishlatsa ham nima? mayli ba. ishlataveringlar bemalol qo'rqmasdan ishlatinglar kimdir so'rab qolsa buyerdan ruxsat olgansizlar xo'sh endi bitta savol qolyapti bu dispenserlarni word edit bilan qo'yish mumkinmi bi? va umid qilamanki e, menimcha ishlar paccha va do'stlar hammasini qo'lna qo'yishimizga to'g'ri keladi Dahshat, ha mayli hech qisi yo'q o'lib ketmaymiz mana shunday shundaysiga sekin sekin qo'lda bo'lsa ham qo'yib tashlayveramiz mana shunday shundaysiga bitta qoldirib qilgan yaxshimi yoki yopasiga hammasinimi menimcha hammasini qilgan ancha yaxshiroq bo'ladi lekin menda shunday hissiyot bor bunga meni butun orim ketib qolsa kerak yo'q yaxshisi buni wor bilan sal bo'lsa ham osonlashtirishib kerak masalan mana bu hech kimga kerak emas hozircha bloklarni olib tashlash kerak xo'sh mana shu yerni tozalab yuboramiz va yana ozgina tozalaymiz endi bo'lsa bularni o'zini qo'yib chiqishimiz kerak dispenserlarni lekin dispenser qo'yish oson narsa emas ha deb vetarni ochilib yuboraverasiz xullas bir balo qilib qilamizda lekin mayli yana ozgina qoldi bu darsaga men juda ham ko'p vaqtimni sarflayapman u yerda qishloqni tugatganda men endi dispenserlarni qo'yib bo'lgan bo'lsam juda ham g'alati bo'ladi va menimcha deyarli tugatib qoldi va tayyor dispenserlar tayyor buga men juda ham juda ham ko'p vaqtimni sarflab yubordim xo'sh do'stlar endi bu yerga pol bloklar suv quyamiz suv ha bu yerga birinchi suv quyish kerak suv quyamiz va suv men o'ylagandan ham oson bo'ladi shekilli ha bitta suruq quyasan bu taraf to'lib ketaveradi do'stlar bu yerga hattoki wor ham shart emas mana shuerda suvni quyib ketaveramiz hammasi o'zi bo'laveradi faqat sal mana bu 3-4 ta qo'shib yuborsak tayyor suv juda ham oson bo'ldi lekin dispenserlarni qo'yish bu juda ham ko'p vaqt sarfladim umid qilamanki bu qishloqni yaxshigina to'xtata oladi yana do'stlar izohlarda yozish esdan chiqib qolmasin qaysi tuzoq sizlarga ko'proq yoqdi masalan mana shu bidalarmi yoki tur, balki anu baliqchalarni himoyadir oddiy baliqchalar emas zaharlaydigan baliqchalar endi esa buni ustiga mana shunday sizga yarimtalik bloklarni qo'yib chiqamiz faqat umid qilamanki buni world edit bilan qilish mumkin yo'qsa to'xtanglar men bularni ichiga bomba qo'yish yodimdan ko'tarilibdiku do'stlar endi nima qilamiz do'stlar bularni hammasi endi qo'l bilan boshqatdan yo'q yana ishni işte boshqatdan qilib o'tirishimga to'g'ri keladi qanday daxshat e, xo'sh. biror nima o'ylab topish kerak masalan mana shu yerni hozir almashtirdim to'g'rimi shu yerdan hozir bitta nusxa olaman mana hammasida bobo bor endi bo'lsa mana bu yeroqqa kelamanda shu nusxa olgan darsabdan dar. qo'yyabar qaday qoyardi paste xo'sh va va to'g'ri do'stlar ishlayapti faqat bu ham oson bo'lmaydiku lekin mayli agar mana bularni olib tashlasak xo'sh bu yerga xato <saidim> qo'yib yuboribdi bloklarni boshqa kerak bo'lmagan joylarga qo'yib yuboribdi umid qilamanki bu bizga kelajakda xalaqit bermaydi boshqa tuzoqlarni qurayotganimizda mayli va nihoyat ber, hammasini almashtirib chiqdim bitta ishni ikki işte bor qilishga qilishga majbur bo'ldim hammasi o'zimni xatoim tufayli agar shuni ertaroq kallamga kelganda edi shuncha o'zimni qiynab o'tirmasdim umid qilamanki hambu yerda bobo bor ha bor ekan xo'sh endi esa blokda qo'yib chiqamiz hech bo'lmasa pol blokni volt edid bilan qo'yish mumkin-ku, to'g'rimi axir meni unaqa yomon ko'rmaydi-ku bu volt edid va tekshirib ko'ramiz umid qilamanki o'xha yo'q nega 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 bunday bularni ham qo'lda qo'yib chiqishga to'g'ri keladi negadir past qavatdan qo'yilyapti Bayli, bayli. men seni tushundim vole sen meni bugun yoqtirmayapsan mayli hammasini qo'lda qo'yib chiqish kerakmi qo'lda qo'yib chiqaman faqat bu oson bo'lmaydi boya aytganimdek bularni inventari ochilib ketyapti bumenga haligacha xalaqit berishyapti yaramaslar mayli menimcha bu shu narsaga arziydi shuncha qiynalganimizga hech bo'lmasa meda midali... a maydonimiz bo'lyapti bu yerdan o'tish oson bo'lmaydi tasavvur qilyapman qishloqqa yuryapti orqasidan bobalar uchib chiqyaptida portlab ketyapti hech bo'lmasa bir bor bo'lsa ham qishloqni ushlab qololsa shuni o'zi katta yutuq bo'ladi faqat pol bloklarini qo'yib chiqishni tugatib oldik tayyor hech bo'lmasa tugmalarni hech bo'lmasa tugmalarni axir bilan qo'yish mumkinku to'g'rimi Oh. Vane, mas, Döstler, de, girep, gaysa, va buni tekshirib ko'ramiz u qo'yildi va nihoyat bir nimani qo'yish mumkin bu yaremas woltedi bilan do'stlar mana shu volt edit yaramas bo'yapti meni telegramimga kirib o'sha yerdan yuklab olishingiz mumkin men u yerda ssilka qoldiraman telegramga esa video ostidagi havola orqali kirishingiz mumkin va menimcha tayyor endi bu binalarni tekshirib ko'raylikchi qani umid qilamanki yaxshi ishlaydi o ishlayapti va va qancha joyn oladi bitta joy unchalik ham ko'p emas lekin bu yerda binalar juda ham ko'pligini hisobga olsak yaxshigina jonini oladi qishloqini yana bu yerda boshqacha tuzoqlar ham bo'ladi xullas menimcha ajoyib chiqdi tuzoqimiz xo'sh do'stlar bizda keyingi himoya lavada bo'ladi lava juda ham zo'r himoya deb hisoblayman lava chunki juda ham juda ham tez o'ldirib tash. bu yerda suv bor edi-ku. Ha, bu bubuni hammasiga mana bu dispenserlarga qo'ygan suv aybdor haligacha menga xalaqit berishyapti yo'llarni topib mayli bir qavat obsidian ham teshib chiqmaydi menimcha chiroyliroq ham bo'ladi endi buni atrofiga esa lava qilamiz bu safar hech qanday muammo bo'lmaydi deb umid qilaman va tekshirib ko'ramiz tayyor yana bir ikki qavat qilib tashlaymiz va lavali himoya zo'r bo'ladi ikki qavat yana bir qavat qilish kerak nima ko'p qilaveramizda bizga nima qishloqqa qiynaladi menimcha shuncha yetadi besh qavat lava bunda sakrab o'tishni iloji bo'lmagan uchun qishloqga yordam beramiz axir baribir qandaydir qilib o'tish yo'li bo'lishi ku hech bo'lmasa o'zim kirmoqchi bo'lsam-chi. mayli bu yerda mana shunday ko'prikchalar qilamiz bu ko'prikchalardan qushloqqa o'tishiga to'g'ri keladi bu juda ham oson deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin lekin bu uchalik ham oson bo'lmaydi buni hammasini mana shunday nusxo olib qo'yib ketaveramiz menimcha bunaqasiga ancha osonroq bo'ladi har birni alohida qo'lish juda ham daxshat qishloqqa bulardan osonlikcha o't olmaydi chunki bu yerda yana unga xalaqit beradigan narsalar ham bo'ladi ularni esa hozir quramiz atrofini mana shunday yo'lchalar bilan o'rab chiqdim do'stlar sizlarga ham mana shu xalaga biror nima yetmayotgandek tuyulmayapti masalan oydalar menimcha juda ham oddiy temirdan qurilgan bo nima mök... deyish de mumkin men hattoki bilmayman xullas juda ham xuruk ko'rinyapti hech bo'lmasa oydalar qo'ysak sal chiroyliroq bo'larmidi xuddi qalamizni ko'zlariga o'xshab qoldi ana bu eshik esa g'irt og'zi bo'lib qoldi xo'sh do'stlar endi keyingi himoyani qurishni boshlash kerak keyingi himoya qanday bo'ladi bu yerda mana bu yoqda biz hozir qafas yasaymiz kimga qafas deysizmi bu albatta ifritga qafas bo'ladi o'zbekchasiga qaraqa bo'lishni bilmadim xullas mana bunday ko'radigan olov bo'ladi-ku, o'shaga qafas qilamiz yonadigan olov gapni qara xo'sh buni nomini esa shab deb qo'yamiz nimaga de shab Shunki bilmadim nimaga shab shunchaki sham sham bo'lish mumkin emasmi xo'sh mana maxluqni bu yerga qo'yamiz menimcha bu maxluqni sizlar yaxshigina bilasizlar xo'sh agar выживанияga o'tsak u bizga o'zinin olovlardan ochishni boshlaydi ot yaramas o otdi endi mana shunda yoga holatda parkurga yugurib keladi qishloqi lavaga tushadi va o'ladi xuddi shunday Baga ki, deyip, bu nimaga yo'q bo'lib qoldi men axir buni ku shab deb chiroyliikkina qilib lekin bu yo'q bo'lib qoldi menimcha buraqa uskunamiz ishlamaydi shekilli buni albatta mana bunaqa bilan domlash kerak agar sham bo'yotgan bo'lsa unda shamcha bo'lasan xo'sh endi yana bir bor tekshirib ko'raylikchi yo'q bo'larmi bo'larmikin qara, ot yaramas ot O'tsaychi, bular ezmeka ko'proq qo'yishga to'g'ri keladi ha mayi lavaga sakraymiz va o'lamiz o'lganimizdan keyin paydo bo'ladi va yo'q <laughs> to'g'rirog' yo'q <laughs> bo'lmaydimi albatta yo'q bo'lmadi endi esa bunaqa qafaschalardan ko'pgina yasaymiz chunki bizda juda ham ko'p maxluqchalardan qo'yib tashlaymiz vana shunaqa olovli ular yo'q bo'lib ketmasligi uchun har <laughs> birini doblab ham qo'yamiz shamcha qilib har <laughs> bitta burchakda bittadan bo'lsa yetib qolsa kerak menimcha bular <laughs> albatta o'tishga juda ham xalaqit berishadiku lekin bu hali oxiri emas hali oxirgacha shu qadar qiyiq qilib tashlaymiz qishloqqa buga hech qachon o'z kuchi bilan kira olmaydi. va menimcha oxirgisini yasab bo'lsa bo'ldi qafasi tayyor endi ichiga buni har doimgidek paydo qilamiz qiyshiq e, ketdi mayli paydo qilamiz va doblab qo'yamiz yo'q bo'lmasligi uchun yo'q yana bitta bu burchakda ham qolib ketibdi bunisini ham yasab qo'yish kerak Budday, budday, budday va o'rtasiga oh, mana budday g'irt sha bo'ldi atrofi o'rab qo'yilgan kechqurun dur sochisa undan ham zo'r bo'ladi faqat menga shunday tuyulyaptimi yoki bular kablik qiladimi menimcha bular juda ham kamlik qilsa kerak sizlarga qanaqa bilmadim bu qishloqqa budan o'tadi deb o'ylayapman shuning uchun bularni ko'proq qo'yamiz bularni hozir mana shulardan nusxa olamiz Qalar atrofiga undan ham ko'proq qilib qo'yamiz masalan mana bu yerga ajoyib hammasi ishlayapti mana bularni olib tashlaymiz da, ichiga bemalol mahluqlarni qo'yib ketaveramiz Mahluqlarni ham bir yo'la olmasak-ku, ha mayli birisi ham tez chiqmaydi hech bo'lmasa hammasini qurib chiqayotganim yo'q mana shunday turib bitta tugma orqali butun boshli mana shu qafaschani yasab qo'yamiz menimcha bu juda ham oson qulay xullas ishlatinglar bur borib menimcha bu efritlardan himoya eng kuchlisi bo'ladi mana bu qayerdan kelib qoldi ha mayli xo'sh xo'sh yana qaysi tarafda qoldi mana bu yerga ham ikkitasidan yasab qo'ysak sal mana bu yo'qroqda turib va e orqamda paydo bo'ldiku yaramas seni yani yo'q qilamiz-da. menimcha mana bu yerda turishib kerak yana bir Yaramır, bor yozib ko'raylikchi tayyor sal qiyshiqroqu bo'ladi bularga nima farqi bor menimcha bular juda ham uzoqda bemalol otaverishadi bu yerga ham yana bitta qo'yamiz va bu yerga ham yana bitta qo'yildi qanchalik g'alati eshitilmasin hammasi shunday endi bularning ichiga bittadan shamlar qo'yib chiqish kerak to'g'rirog'i shamchalardan birinchi shamchalarni qo'yib chiqamiz hammasiga keyin esa doblaymiz tayyor do'stlar endi efritlar shu qadar ko'p bo'ldiki bular bir vaqtda ochsa shu bilan bir hafta o'ziga kelmaysan xo'sh do'stlar endi esa oxirgi himoyamizni yasashni boshlaymiz oxirgisi esa bizda labirint bo'ladi labirintni qishloqqi yoqtirmasligini bilaman shuning uchun ham quryapman do'stlar izohlarga albatta yozib qoldiring sizga qaysi himoya ko'proq yoqdi olovli shapchalar bilanmi yoki labirintmi lavami minami balki ani baliqchalardir albatta yozib qoldiring labirintimiz menimcha zo'r chiqyapti faqat mana bu yer ko'zimga shunaqa ko'rinyaptimi yoki qiyshiqmi menimcha bu eshiq qo'yib yubordim mayli boshqatdan qilamiz xo'sh bu safar ancha zo'rroq chiqyapti labirantni uch blok qilishga qaror qildim ko'pirmay kerak b qishloqini bo'yi qancha o'zi qishloqini bo'yi ha mayli muhim emas aniq uch blok emas uni bo'yi qishloqini bo'yi menikidan ozgina balandroq xo'sh labirantni qalinligini qancha qilsam ekan taxminan shuncha yetadimi hozir nechta blok bo'lyapti to'rtta yana bir qator qo'shamiz yana bir ikki qator to'g'rirog'i va menimcha tayyor nechta işte, bo'lyapti bitta ikkita uchta to'rtta beshta bitta ikkita uchta to'rtta beshta har tarafga to'g'ri bo'lyapti xo'sh mana bu yerga menimcha oltinchi qatorni qilsak bo'ldi endi bu yerda labirant kavlashni boshlaymiz do'stlar labirantmiz unchalik ham chalkash bo'lmaydi qishloqqa bu yerda adashib bir ikki yil yurmasligi uchun men ham adashmasligim uchun baribir agar buqalarni ishlatmoqchi bo'lsam o'zim ham ichiga kirishimga to'g'ri keladi lekin baba sal chalkashroq qilish kerak o'z nomi bilan bu labirint mana shu yerga ozgina kovlab burilishlar qilib qishloqni adashtirib tashlashimiz kerak to'g'riga kovlaymiz ozgina e nimaga oxirgi blokni sindirib yuboraveryapman mana shunday ariqchalarni kovlab yuraveramiz bu tashqaridan ko'rinishi mumkin qiyin lekin o'zingiz ham labirint yasab ko'rsangiz bu juda ham qiyin emasligini bilishingiz mumkin mana shunday mana bu yerda esa chiqish bo'ladi menimcha labirintni birinchi qismi tayyor mana shunday qilib uch to'rtta besh oltita qismlar qilamiz qishloqqa adashib qiynalib chiqomasdan yuradi deb umid qilaman agar birdaniga yo'lni topib olsa juda ham alam qilgan bo'lardi xo'sh labirintimizni qurishni davom ettiraveramiz to'g'riga qarab yo'ga qarab xullas labirent uslubida qayerga ketishni farqi yo'q boqiba chalkash bo'lsa kifoya ikki tarafga uch tarafga yo'l qilib tashlaymiz har tarafda bo'sh umuman o'tib bo'lmaydigan joylarga yo'l qilamiz Xolos qishloqni iloji boricha olmasligiga harakat qilamiz men bu hali labirintni yarmini ham qurib bo'lganim yo'q ozgina tezlashtiramiz shekilli menimcha qalamiz tayyor bo'ldi menimcha undan olov, hula, bularna, tokette, hamd, magma, endi hech kim o'ta olmaydi birinchi qavat labirint undan keyin olov xullas hammasi bor qishloqqa bularni hammasidan o'tishga 500 yil vaqt sarflaydi faqat yana polni magmadan qilibosh kerak umuman zo'r bo'ladi sal xato ketdi mana bu yerni ham to'g'irlab yuborish kerak va oxirgi qavati magma tayyor endi labirintda poli umuman olganda magmadan bo'ldi juda ham issiqqina bo'ldi labirintimiz ham shoshilishga to'g'ri keladi do'stlar do'stlar izohlarda siz nima qo'yshgan bo'lardingiz bu qalaga shuni ham yozib qoldiring xullas bu qalada mana shunday labirantda o'tasan keyin mana bu yerda sakraysan bombalidan o'tasan to'rdan o'tasan baliqlardan o'tolmaysan xullas agar olsang mana bu qalaga kirasan yo'qsa o'lib ketasan xullas o'zimiz ham bitta o'tib ko'rishimiz mumkin mana shunday labirantda adashib Jonni yo'qotib oxiri yo'lni topib a sakraymiz bunisiga ham sakraymiz va efritlar o'tinlar bo'ldi bo'ldi bu yerdan o'tish deyarli ilojsiz xullas bizni qalamimiz juda ham zo'r himoyalandi qalam sani chiqdi haqiqiy shedevr to'g'rimi do'stlar do'stlar izohlarni yozib qoldiring meni qalam sizlarga ko'proq yoqdimi yoki qishloqniki hozir qishloqnikini ko'rishga boramiz keldingmi patsan xullas qara menga ko'zlarimga qarayapman yaxshi xo'sh hozir sen mani daxshatli qalamdan o'tishga urinasan mapolmaysan ko'ryapsanmi buni daxshat deb qalamg menimcha anchagina zo'r u yerda minoralar ham qurib tashlaganmisan to'rdan qanday o'taman xo'sh bu sandig'ingda nima balolar bor bularni men kiyishim kerakmi to'g'ri tushunayotgan bo'lsam lekin meni qalamimda unaqa narsalar yo'q bilib qo'y qani qanday turadi menga har doimgidek raz ku bo'ladi xullas qishloqqa xullas balang mani gapimni eshit sen hozir ana yoqqa borasan lekin o'ta olmaysan o'tib qolsang ham o't olmaysan xullas juda ham qiyin nima anu yerga televizorlarni qabab qo'yganmisan menimcha bu yer oson bo'lmaydi qani xo'sh kirib ko'raylikchi o bular meni lazerga olyapimi sallarga bas tushunyapsizlarmi qani qanchalik ko'p jo'r olarka tekshirib ko'raylikchi va ko'p ular ekan, men o'ylagandan ancha ko'p mana bu reyderga balo bor man reyd boshladimi lekin qanday bu yerda qishloq yo'qku hattoki qishloq ham e tak men bormanku men qishloqimanku shunga reyd boshlandi hammasi uyushtirilgan edi nima men men hozir nimadan o'ldim bu televizorlarin shuncha ko'p jo oladimi mayli bo'lmasam ikkinchi marta borishga harakat qilaman buyerda yaxshilik kutman yaramas televizor xo'sh mana shunday yana nimadan jorib ketdi nima bu plitalarni tagida hali davlaodiganlar bormi hayaxshigina o'ylabsan qishloqni hattoki nima ekanligini ham olmay qoldim xo'sh qayerda kirish bor bu yerda qayerda kirish bor menimcha topdim shekilli ha bo'ldi topdim hozir qaraydi, isqon qilaman yaramas qishloqqa eshikchadan kiramiz ha yaramaslar shu yerda man sanga mana saa man bu yoqqa kel yaramas boshlanmadi, boshlanmadiku qishloqqa nima bo'lyapti reyding qayerda qoldi mana bu paylo bo'lgan reyderlar hisob bo'lyapti shekilli nima deganingni tushunmadimku ha mayli xo'sh men bu yerdan qanday o'tishim kerak tetak men bu yerdan o'tolmaymanku yoki boshqa tarafda yo'l bormi boshqa tarafda yo'l ham ko'rganim yo'q ho' qishloqqa yoki mana shu yerdan kiraymi baribir sakrab o'tolmaymanku xo'sh qishloqqa nima qilishim kerak ayt mana bu yerda sekin borish kerakmi qayerlargadir texnik nosonlik bu yerda yo'l bo'lishi kerak edi ha mayli yo'lingni davom ettir bir tarafda eshikcha bor xatolik degan seni xatoying eda men qiynalib yuribmanmi mana bu yaramaslarni o'ldirib yana bitta raider qoldi uni ham topsam uni ham o'ldiraman yangi reyd boshlanishidan ham qo'rqmayman xo'sh qayerda ekan bu sari yaramas eshikcha? men bu qalayda hali ichiga kirolmayapman manasa yaramas televizor bularni ursak ursanga joni ketadi ko'ra mana shu televizorlarni mana oxirgisi va menda bir ikkita ye ol yaramas menimcha uni o'ldirganiga afsuslanasan endi u bilasanmi qancha vaqt keladi muhim emas qishloq hammasini yoyaman va nihoyat eshikni topdim endi sekingina kirish kerak va nihoyat yaxshiyab qaychi beribsan xo'sh bu yerdan qanday o'taman to'rtni qo'yib o'tish kerakmi hozir bu to'rtga tiqilib qolaman-ku. lava ham yoqilib yubordi Men o'ylashimcha bu yerda sakrash kerak lekin qanday balki tepamni ham ozgina tozalasam sakray olarman bu yerni ham tozalab tashlaymiz endi sakrasa bo'ladi e ye bular seni tuzog'ida o'lib ketyapti-ku, reyd hattoki hozir bitta raid right? yo'q bo'ladi yana bittasi qoldi qani sen ham o'l patsan qani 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 bir ko'raylikchi Ye o'lmay qoldi ha mayli bu muhim emas biz sakrashimiz kerak 1 2 3 lavaga tushdik lekin tirik qolamiz deb o'ylayman tirik qolamanmi o'zi umid qilamanki tirik qolaman faqat ovqat yeb turish kerak tirik qol tirik qol tirik qol iltimos Bu lava yana qancha yonadi hozir o'ylaymanku bittagina joy bitta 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 utirik huh, qoldi um, bubar olganda tirik qolaman deb o'ylamagandi qishloqi men o'ylashimcha men ana vu zuvratli joyga borishim kerak to'g'rimi lekin qanday u yerga qanday borishim mumkin nima bilan boray to'rt bilan boraymi bora. buni iloji yo'q menimcha qayiqni ishlat kalla yana qanaqa qayiq meni shu esimdan chiqibdi mana ushla endi kallangni ishlat seniham menimcha kallang yetsa kerak u yoqqa bitta qayiq bilan borish mumkinmasligiga shuning uchun yaxshilab kallangni ishlat kallangni ishla deysanmi xo'sh nima qilishim mumkin men bu bitta qayiq bilan xo'sh qanday yo'l men u yerda shalker ko'ryapmanmi qishloqqa men menimcha yo'q mayli boshqatdan kirishga to'g'ri keladi mayli bitta zarbada bittagina jonimni qoldirdi bu nima terminatormi yaramas hozir men seni aldayman hozir mana bularni bosib o'lib ketasan yaramas qani qani mayli bo'lmasa ularga tegimasdan kirishga harakat qilamiz qani endi meni boya kirgan joyim bu reyderchalar hammasi o'lib ketyaptiku qara qara o'lib ketishyapti bu red qaytarish uchun eng zo'r usullardan biri bo'lsa kerak ha bo'lib ketyapti. voy bo'lib ketyapti ekan deyarli o'ldirdi devorlarni orasida urdi cheater. xo'sh ozgina jonim to'lsa hozir lavaga sakrasam aniq o'ylanman. sizlar meni oldimga iltimos kelmanglar ular qanday to'rni orasida o'tyapti o'tmaylar. otmanglar iltimos mayli e, bo'lmasam yana bir bor Ha, hasa yaramas Qara, bu qayiq qo'yaman qayoqqa Bu yaramas qayiqqa o'tir askar ha bo'may ketyaptimi yo'q bo'lib ketyapti har doimgidek aylantirib boramiz. rahmat ovqat uchun qishloqqa bu yaramas qanday o'ldiraman men axir shunchaki bu yaramasni o'ldirma tentak to'g'ri aytasan yo'qsa mana bu qayiqni olib qayiqni olib surishimizga to'g'ri keladi qaysi tarafdan deb kirish qaysi tarafda qolib ketdi shu yaqinroqda bo'lsa bo'lmasmi bo'lmasmidi bu yerda menga hujum qilishyapti ke seni bo'lmasam davlama bilan o'ldiraman. ha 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 bolmaykyap qani qani Tezkor ekan o'ylagandim mayli g'oyamiz o'xshamadi unda yo'lni davom ettiramiz Kirish qayerda qoldi bir joyda turishning iloji ham yo'q bu yerda agar bir joyda tursang mana bu televizorni lazer bilan teish qilib tashlayapti qada qada kirish qada va nihoyat faqat ozgina xalaqit bermanlar besh yerga kirib olayin menga tegimanglar iltimos xo'sh xo'sh hozir men kira olamanmi tirik qolamanmi mayli nima bo'lsa bo'ldi men hozir sakrayman faqat mana bu yerni yana ozgina tozalab olishim kerak shekilli u orqani ham tozalay tezlik olib olaman ha mayli nima bo'lsa bo'ldi bir ikki uch bu safar tezroq chiqamiz menimcha bu safar ancha tezroq chiqdi mega damlab otyaptimi yalbog'izma yalbog'izga bu yerda nima bor anca. buqishloqqini qalasi men o'ylagandan ko'ra ancha mustahkamroq ekan men buni ko'rinishida oddiy de qal'a desam bu yerga kirish uchun qancha narsada o'tish kerak bir joyda turib ham bo'lmaydi boshqa qilib ham bo'lmaydi xo'sh mayli boyagi shalkarni oldiga borish kerak deb hisoblayman keyin bo'lsa u shalkarni qanday o'tishni o'ylaymiz Ko'ryapsizlar, men bir joyda tursa bo'ldi mana bu televizorlar berish shartta lazer bilan teshib tashlashadi xo'sh ovqat yeb olay ozgina jonimni to'ydirib olay qani qani shalker shu yerdamidi ha shu yerda bo'lsa kerak mana pastimda turibdi xo'sh men u yerga qanday tushi muk masalan bu yerga to'rtni qo'yishim mumkin lekin hozir men to'rtga tushsam qanday tepaga chiqaman to'rtdan tepaga chiqishni iloji yo'q balki balki qa, qayiq ha bo'ldi men tushundim nega bu qayiq kerakligini men bu qayiqni bu yerga qo'yaman va pastga tushaman tezlik olaman umid qilamanki men hammasiga ulguraman va bo'ldi bo'ldi Darsalarni hammasini olamiz ko'zga ko'ringanda va qayiqqa o'tiramiz qishloqqa men tushundim faqat men bularni nima qilish kerakligini tushunmadim uch to'rtta dorvon va qayiqlar nima qilishim kerak bularni kallani ishlat birnima borm bu yerda bu yerda to'rt bor ekan men tushundim men tushundim qishloqqa demak men to'rtga qayiqni qo'yishim kerak to'g'rimi qayiqni e bu tushib ketyaptiku qanday o'taman endi voy lavaga tushib ketdim shu menga kerakmidi xo'sh xo'sh tirik qolaman shekilli uncha ko'pga tushmadim lavaga umid qilamanki tirik qolaba yana shuncha joyda aylanib kelgim kelmayapti lekin menga katta ehtibor bilan bu qayiqlar yetmaydi yana olishimga to'g'ri keladi shekilli qishloqqa mayli nima bo'lsa bo'ldi Uchalik ham qiyin ish emas xo'sh qayiq shu yerda turibdi pastga sakraymiz va shalkerni ochib bor qayiqlarni doramiz. hamma hammasini ortib qolsa ham baribir ko'pi köpü, ko'p emas qayiqdi. xo'sh endi bo'lsa eng yaqinroq joyga boramiz qaysi tarafdan yaqinroq ekan biz shunki qancha yaqin bo'lsa bizga shuncha yaxshi qayiqlarda qo'yish shunki oson ish emas yana lava emas bu ip bu bitta xato va cheksizlik seni o'pib oladi xo'sh qayerda borsam ekan qaysi tarafdan yaqinroq Hatto uylay ham olmayapman ozgina to'xtasam shartda otib tashlashyapti şey lazer bilan mayli mana shu yerdan 1. yo mayli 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 hozir lazerda otadi xo'sh mayli mana shu yerda yaqinroq shekilli bo'ldi mana shu yerda eng yaqin joy 1 ikki uch bitta qayiq ikkita qayiq uch bir blok yetmadi qanday dahshat mayli boshqatdan kirish bo'lsa boshqatdan kirish vayao mana senga uchta yana bitta ye o sal qoldi o'ldirishiga mayli tezlashamiz tezlashamiz bu buasalg nima bora mayli qaytib kirdik xo'sh bir ikki uch qayiqqa o'tirdik endi aniqtirib qolamiz xo'sh yana boyagi joyga qaytib borishimizga to'g'ri keladi bu safar hammasini to'g'ri qilsak albatta tirik qolamiz qaysi taraf edi u sen bilasanmi nechchi mli buni endi men g'alaba sifatida qabul qilmayman nima farqi bor nechtadi işte o'tishimni muhimi o'tyapmanku nacha ko'p joy oladi bular xo'sh kuchni to'playmiz qayiqlardan ko'proq olamiz har ehtimolga qarshi to'rt ham balki bu ham yordam berar bitta ikkita uchta va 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 nihoyat ne bu daladim yaramas qalaydi zap etdim qishloqqa lekin nechi marta o'lganingni ham hisobga ol mayli sardiqni och u yerda seni qutqaradigan narsa bor 3-4 to'rttasini olasan hozir men sanga yana sovg'alar beraana mana bilan kiyib ol sov yana yana bilmadim issiq kiyimmi bu yo'q lekin kiyib olamiz medaaytmio men hozir raid qaytaraman shekilli qishloqqa ha endi seni kuching ko'pre raid qaytarishingga to'g'ri keladi hech bo'lmasa shu fazasini. mayli men seni tushundim da bu yerdan ketamiz zubr otdik teleport qil yaramas hozir o'lamanku vo oh, teleport qilishga ulgurdi endi qo'rqa boshlagandim mayli endi tepaga o'tdik hozir qaytib teleport qilish kerak ko'ryapsizlarmi ko'pda, mayli xo'sh mana bu televizorlardan boshlaymiz hammasi shular jonimga tegdi faqat mana bu asalni deb tuzukroq uribyaramas o'l o'l Huh, bittasi ketdi mayli bu televizorlarga tegimay qo'ya qolay reydni qaytarsam bo'ldi mana bu yerga kel reyderchalar uh, veklarga balo bormi qani yaramas mansan mansanga mana sanga yana bittay ha sei bu yerda buncha taporlilar ko'p qochinglar qochinglar iltimos sehrlangan oltin olmalar bilan o'ynash hammaga ham mas bilib qo'yi sen ko'ryapsanmi bularni qanchalik ko'pligini yaramaslar hammani qoqaman yoyaman yaramaslar

bo'ldi qoch qishloqqa men buni o'zim qilishim kerak man sangarma man bo'ldi tayyor qishloq seni qalanng butunlay zap etildi sen bittadan o't olmading bittadan o'tolmading deysanmi qishloqqa unda menikiga xush kelibsan bunisini sen bittada o'ta olaman deb o'ylayapsanmi mı, bir qarashda bittada emas yarimtada o'taman tushunyapsanmi yarimta yetadi faqat menga qurol yaroq um, bermaysanmi yo'q men unaqa narsalar tayyorlaganim yo'q o'z qo'llaring bilan o'tasan kirishimdan oldin ochishni boshladikku ku mayli voy bu yer mangmami qani sekin kiramiz xo'sh bu yerda nimalar bor nima sen meni shuncha qurgan labirintimdan o'tib qo'ydingmi qishloqqa? ha bu yerda kirish qilmaslik kerak edi shuncha qurganim axir men shuncha nimaga qildim to'g'risidan o'tib qo'yding mayli bu yerda kirish qilmaslik kerak edi mayli bu o'zimni xatoyim lekin birinchisidan oson o'tgan qolganlaridi o'ta olasan degan emas sakra qishloqqa nega Köz u blonka sakrab bo'lmadi ha mayli mayli kh ko'zga tushganda uchrashamiz deydim-ku. hozir o'sha paytda o'sha tosh lekin sakrab bo'lmadi mayli bu safar boshqa yoqqa sakrab ko'raman strategiya topish kerak qanerday o'tish mumkinligiga agar tushunmayyotgan bo'lsang an kvartsga sakrash kerak mana bu esa bu qayerdan kelganini bilmayman mayli hozir o'tishga yana bir bor harakat qilib ko'raman kuch to'pladim va bitta ikkita uch uch Þütな, e nima bo'lib ketyapti mayli bu safar o'taman yoyaman har doim aytganimdek yoyish menga xos va men o'tdim nima bo'lyapti bu yerda to'rt bor e bular buncha ko'p otadi olov men eshitdimmi yoki bu yerda bomba ham bormidi mayli muhim emas xo'sh nega o'zi bu yoqda mana bunaqa oltindan yo'lcha qilib qo'ygansan nima balo o'zi bu bu labirint bu lekin sen tez o'tib qo'ydik qishloqqa bilmaysan-da, seni dunyodagi eng katta yomon ko'rgan narsang parkur xo'sh dekimma men be, siqilyapman bu yaramas ekan parkuring bilasanmi qanchalik yomon ko'raman sen parkurlaringni hammasidan o'tib bo'lmaydi -ka, -sh e, qanaqa shot axshab esen menga be, davlama ber, olovga qarshi men bir Karşı en ozgina bo'lsa ham imkoniyat paydo bo'lsa bu olovni devordan o'tib bo'lmayapti qo'yyil qoldim lekin mana shu qilgan ishlaringga qanday mayli qishloqqa senga olovga qarshi immunitet berdim endi hech bo'lmasa o'ta olarsan vo rostdano immunitetim bor endi bu amni bilasanmi qo'rqib tashlayman ustiga shamcha deyapman taa portlab ketyapti shundayam o'lib qoldim pportlara aytmaysan bir og'iz olovga qarshi yana bir uch to'rt besh olti mingta men o'lib ketyapman o'tang men ham bir ichinib ko'ray qiziqku nima men birinchisdan o'tolmay o'lib ketishim kerakmi shuni xohlayapsanmi mayli o'tamiz xo'sh senlarni olovin endi menga qiziqemas tushunyapslmi hozir men mana bu yoqqa chiqaman taga portlab ketyapti hamai to'rtdan o'tishga ulguraman shekilli hozir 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 mayli xo'sh endi nima qilish kerak bu yerda xo'sh yana olov bor menga olov qiziq emas yana bu yerda suv bor nimagaligini tushunmadim yey baliqlari tishlayapti baliqlar tishlarkan bloklari orasidan tishlab tashlayapti og'ziga tushganim ham yo'q voy yomon baliq ekan bilib qo'y mayli yana bir mar uchishga urdib ko'raman sasigan baliqlaring lekin juda ham yoqmayapti aytib qo'yay udarasvoo baliqlarni topolmadingmi nima shuncha qiynaldingmi sasoroq baliq topishga bulari hididan o'lyapman men bilib qo'y bular chaqqanidan emas hididan hidi hidi rasvo bularni baliq emasbular van an b sen bu ma yurganim yaxshi bilasanmi sakrab sakrab yuraman bu bombalarg menga yetolmaydi lekin u baliqchalaring orasidan o'tyapti ular ch yuklagan bilasanmihenimaqo'yding men qada oldi bu bombachalari kamjon yotadiku mayli qishloqi juda ham qiynalib ketding kel men sen bilan birga o'tib ko'raman je men boshqa yo'l qidiryapman yaqinrog'ida jip jim jim orqamdan yur bu yerda yana bitta yo'l bo'lishi kerakku to'g'rimi y y bu yerdaham porpti yaramaslan ha bu yerga ham bir ikkita tuoq qo'yudim boya xato qo'yib yuborganim payt b berdi ha mayli qishloqi to'xta to'xta men olov dalamasini ichidim baribir o'lib ketyapman seni bombalaringdan bo'ldi bo'ldi uchta işte jonim qoldi qishloqqa hozir men oldingga boraman qayerdan kirib olding qayerdasan menga javob ber men seni kirganingni ko'ray va nihoyat men la'natlangan qalaga kirdim va nihoyat bo'larankusabo'larkan mana shunaqa chiroyli joylarga ham kirarkanmizk ko'rdingmi qalagni yoydi vu hech qanaqa yordamsiz yoydi va nihoyat xo'sh <shus> qishloqqa meni qalamda o'tirib ko'rganingdan keyin nima deya olasan sandiqda meni sovg'amni o'rniga п turibdi ekan oldin shunga javob ber shu seni sog'ay? mayli meni sovg'am bu emas meni sovg'am 50 mingta bo'lganimiz tasavvur qilyapsan, youtube 50 mingdan bo'lib ketdik yuz mingta bu 100 mingni yarmi yaqinda 100 mingga bo'lamiz shunga tez tez onaqiyi bo'lmasin.